Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Sizlarga yana bittagi navbatdagi hamyonbop ishimizni ko'rsatamiz. Размер lari 4.30 ga bu tarafi, bu tarafi 2.30, o'ng chap tanlamaydi. Komplektida 3 ta tumba, 4 ta tumbasi bor. Ha, bitta MDF li stoli bor. Materiallari мощный material. Xo'p, сиденье lari 22 plus мочалка bo'ladi. Ha, orqalari o'zini materialda bo'lmaydi bu ishimizni. Xo'p, bu ishimizga ham garantiyalarni beramiz. Bu ishimizni narxini hozir 4 million so'm qilib qo'ydik. Stollari bilan, MDF stollari bilan. Stoli MDF, laminat emas, shu joyiga ham e'tibor berib qo'yamiz. Xo'p, ishimizni sifatlariga aytganimizdek garantiya beramiz. Ranglarini har xil o'zgartirib beraveramiz. Rangi o'zgarsa, puli o'zgarmaydi. Xo'p, доставка butun O'zbekiston bo'ylab bor. Andijon shahariga bepul bo'ladi. Qolgan viloyatlarga kelishilgan narxda bo'ladi. Xo'p, Telegramdan yozsanglar, yana boshqacha kataloglarimizni ham tashlab beramiz. Har xil ishlarimiz bor. 97lik 350 nomeriga, xo'p, bog'lansanglar, to'liq ma'lumotini ham beramiz. O'z ma'lumotini videoda ham berdik. Xo'p, telefon qilib заказ qilsanglar bo'ladi.